Shundoq olasizlar, orqasini shilasizlar. Shilinadi, клей. Aha. Yengillik dumidinglar, mana yengillikni zo'rini olib kelib qo'yganmiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hammasini batafsil aytib o'tamiz. Yengillik nimadan iborat? Ko'rishinglar mumkin, 7 xil variantini olib kelib qo'yganmiz. Mana shunaqa самоклейка variantini. Aka, bitta buni yopishtirib ko'rsatib bermasak bo'lmaydi. Shundoq olasizlar, orqasini shilasizlar. Shilinadi, клей. Aha. Kesiladi. Aha, shundoq yopishtirib olaverasizlar, bo'ldi. Chetdan bittasi ketdi. Mana shuni ham ishlaylik, bittada. Shundoq shilinadi. Shundoq shilasizlar, yoniga shundoq terib olaverasizlar, ko'rishinglar mumkin. Mana gulini guliga to'g'irlab bo'ldi, akalar. Mana shunaqa dekor panellardan yopishtirmoqchi bo'lsanglar, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilsanglar. Aka, mana oxirgisini ham bitta ishlab yuboraylik. Ko'rishinglar mumkin. Bir soatda нормальный joyi yopishtirib qo'ysanglar bo'ladi. Xullas, shunaqa panellar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilasizlar. Buni to'rtburchak varianti ham bor, 60 ga 60 bo'ladi. Narx qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus qoldiringlar, biz narxini aytib o'tamiz. Buni mana bunaqa variantlari ham bor. Xullas, bundan tashqari bizada mana bunaqa dekor panellar ham bor, qovurg'alar bor, xullas клей larigacha bor. Bundan tashqari mana bunaqa самоклейка variantlari ham bor. Xullas, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilsanglar, 300 xilga yaqin dekor panellarimiz bor, xudo xolisa.